Endigi so'z yurtmoqchi bo'lgan mavzumiz ham har bir fuqaro uchun ahamiyatli va u tibbiyotni aholiga yaqinlashtirish haqida. Ma'lumotlarga ko'ra, bugun O'zbekiston sog'liqni saqlash sohasida 6000 dan ziyod zamonaviy tibbiy amaliyotlarni o'tkazish imkoni bor. Muhimi, amaliyotlarning 750 dan ortiq viloyat, 150 dan ko'pi tuman darajasida bajarilyapti. Masalani tibbiyotning eng muhim yo'nalishi xirurgiya bo'yicha tahlil qilsak, akademik Vosit Vohidov nomidagi respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida hozirda ko'plab murakkab operatsiyalar muvaffaqiyatli bajarilmoqdaki, bu o'ta og'ir bemorlarning darddan butunlay forig' bo'lib, yorug' hayotga qaytishiga imkon yaratmoqda. Bugun bu markazda 324 turdagi operatsiyalar o'tkazilmoqda. E'tiborlisi, ushbu amaliyotlarning 230tasi noyob yuqori texnologik operatsiyalar turiga kiradi. Eng asosiy jihat shundaki, bu jarrohlik amaliyotlarining aksariyati qo'li yengil yosh mutaxassislar tomonidan amalga oshirilyapti. Xorijdan to'plangan tajribasini qadrdon yurtdoshlari uchun sarflashga bel bog'lagan ikki shifokor bugungi dasturimiz mehmoni. Yetti yil, sakkiz yil oldin faqatgina Toshkentga kelish kerak edi to'g'ri tashxis qo'yish uchun. Oldinlari buyrak transplantatsiyasi, jigar transplantatsiyasi, yurak nuqsonlarida bo'lib o'tadigan yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlariga chet ellarga ketishardi. Hindiston, Koreya va boshqa mamlakatlarga. Bitta bemor 3 oylab bitta dona klapanni kutib yotgan holatlari ham juda ko'p kuzatilgan ekan. 3 oylab murakkab yurak jarrohlik amaliyoti, jigar buyrak transplantatsiyalari. Bu kabi murakkab texnologik operatsiyalar yaqin-yaqingacha bizda o'tkazilmasdi. Bu xastalik bilan og'rigan bemorlar xorijga borib davo topishga majbur bo'lardi. Uzoq emas, yaqin 4-5 yil ichida tibbiyot sohasidagi o'zgarishlar bu kabi jarrohlik amaliyotlarini O'zbekistonda amalga oshirish imkoniyatini yaratdi. Nufuzli dunyoga tanilgan katta-katta shifoxonalarga borib amaliyot o'tardik. Dunyo tanigan jarrohlar juda ham murakkab jarrohlik amaliyotini olib borishardi, biz buni ko'rardik, hayron qolardik, havosimiz kelardi. O'zbekistonga 2021-yilda qaytib keldim. Keldim, ko'rdim, kam joyimiz yo'q ekan. Xuddi shu murakkab jarrohlik amaliyotlarining deyarli hammasi o'zimizda ham qilinib borilyapti. Muhammad Yusuf Abdusalomov 1991-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. 2018-2021-yillarda xorijda faoliyat olib borgan. Akademik Vosit Vohidov nomidagi respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi vrach-kardiologi. Markazdagi faoliyati davomida 3000 dan ziyod bemorni ko'rikdan o'tkazgan. 400 dan ziyod jarrohlik amaliyotida ishtirok etgan va ular muvaffaqiyatli o'tgan. 5-6 yil ichida 200 dan ortiq yuqori texnologik murakkab operatsiyalar yo'lga qo'yildi. Nafaqat Toshkent shahrida, balki viloyatlarda, balki tumanlarda qilinmoqda. Shu narsani olg'a surmoqdalar bizning prezidentimiz. Muhtaram prezidentimizni xorijda mehnat olib borayotgan o'zbekistonlik mutaxassislarni O'zbekistonga kelib mehnat faoliyatini davom ettirish haqidagi nutqlari menga turtki bo'ldi. Mana keldim, ishlayman, kam bo'lmadi. O'zbekistonda shu operatsiyalarni qilib bo'lmaydimi? O'zimizni mamlakatimizni foydam tegsa degan xayol menda hamisha bo'lgan. O'qishda o'qib yurgan paytimda ham ko'plab takliflar bo'lgan. Lekin men baribir shu mamlakatimizga kelib, o'zimizni bemorlarga yordam berishga ozgina hissa qo'shganim ham hozir men uchun bu katta sharaf. Navruzjon Razzoqov 1993-yilda Buxoro viloyatida tug'ilgan. 2011-2017-yillarda Vernadskiy nomidagi Qrim federal institutida ta'lim olgan. Akademik Vosit Vohidov nomidagi respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi vrach jarrohi. Markazdagi 500 dan ziyod murakkab jarrohlik operatsiyalarida ishtirok etgan va ular muvaffaqiyatli o'tgan. Men o'qishga ketayotganimda oddiy misol mini invaziv
operatsiyalar, ya'ni ki odam tanasiga kam jarohat yetkazib, uni operatsiyadan keyingi holatini tiklanishini tezlashtiradigan imkoniyatlar kamroq edi. Prezidentimiz tashabbuslari bilan xirurgiya tizimini transformatsiya qilish, ya'ni ki buyrak transplantatsiyasi bo'ladimi, jigar transplantatsiyasi bo'ladimi, viloyatlar kesimida, tuman kesimida olib borishni yo'lga qo'yildi. Murakkab yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlarini nafaqat viloyatlar, balki tuman darajasida o'tkazilishi juda yuqori baholayman. Nimaga desangiz, bu juda ham sarsongarchilikni keskin yo'q qiladigan omil bo'ldi. Qaytib kelganimdan keyin markazimizda guvohi bo'ldimki, buyrak transplantatsiyasi kuniga 2tadan amalga oshiriladi. Jigar transplantatsiyasi ham kundan kunga oshib bormoqda. Jarrohlik amaliyotlarini qilinish taktikasi ham o'zgargan. Oldingi jarrohlik amaliyotlarini hammasi ko'krak qafasini aralagan holda, ochgan holda bo'lar edi. Hozirgi holatda bo'lsa, imkoniyatimiz borki, ko'krak qafasini yaxlitligini saqlab qolgan holda 6-8 santimetrlik kichkina kesma orqali yurak jarrohlik amaliyotini olib borish imkoniyati rivojlanmoqda. Uchun laparoskopik diagnostika bor bizada. Laparoskop uskunasi yordamida ko'plab qiyin operatsiyalarimizni yuqori texnologik xirurgik muolajalarimizni qilsa bo'ladi bemalol. Bu albatta operatsiyadan keyin bemorimiz tez tiklanib ketishini ta'minlaydi. Oldin tashxis qo'yilgandan keyin ham, bo'limga yotqizilgandan keyin ham bemorlar qiyinchilikka duch kelgan. 3 oylab bitta klapan kutgan yoki 3 oylab oksigenator degan apparatimiz bor. O'shadan 3 oylab kutgan. 3 oy bemor faqat bo'limda yotib yurgan. Hozir bo'lsa, tuman miqyosida shu xirurgik muolajalar olib borilmoqda. Sarson sargardonchiliklar hozir juda ham keskin kamaydi. O'zbekistonda o'tkazilayotgan yuqori murakkab jarrohlik amaliyotlari bemorlarni 100% gacha mablag'ini tejashga yordam beryapti. Nimagaki davlatimiz tomonidan beriladigan imtiyozli yo'llanma orqali bemorlar kelishadi, murakkab jarrohlik amaliyotlari bepul o'tkazilib, o'z uylariga, o'z oilalariga topshiryapmiz. Hozirgi kunda misol qilib aytishim mumkin, buyrak transplantatsiyasi o'zimizda bo'ladi. Bu ancha bemorlarimizga moliyaviy tarafdan yordam kelishadi. Markazimizda imkoniyatlar hammasi bor. 2-3 baravarga bizda arzon. Bu birinchisi, ikkinchisi bemorlarimizni operatsiyadan keyingi reabilitatsiya, ular bemalol qo'ng'iroq qilib kelib, diagnostikalardan o'tib, zaruriyat tug'ilsa konservativ terapiyalar olib ketishi mumkin. Ma'lumki, buni bizning mamlakatimizda bemorlarimiz ich-ichidan his qilib turishdi. Buning uchun albatta prezidentimizga minnatdorchilik bildiraman. O'zbekistonda ketayotgan paytimda yurak murakkab jarrohlik muolajalari, bintal operatsiyasi, 2-3 klapan almashtirish operatsiyalari, yurakni klapanini o'zini tiklash operatsiyalari qilinmasdi. Qilinsa ham unga bor, bunga bor, undan ruxsat olib-ki, bundan ruxsat olib-ki qilgan holda qilinardi va bemorlar sarson sargardon bo'lganda tinchgina chet elga borib kela qoling deb chet elga chiqib ketishardi. Hozir bo'lsa, yurak klapan tiklashmi, 2-3 klapan almashtirishmi, bintal operatsiyasimi, hammasi yo'lga qo'yildi va takomillashib bormoqda. Bu albatta O'zbekiston Respublikasida olib borilayotgan tibbiyot tizimidagi to'g'ri islohotlar natijasi deb o'ylayman. Oxirgi 4 oy ichida men jigar transplantatsiya bo'limiga o'tdim. Hozir jigar transplantatsiya xirurgik amaliyotlarida ishtirok etib kelmoqdaman. Iloji boricha operatsiyani tez qilishga harakat qilamiz, sifatli qilishga harakat bo'ldi. Xudoga shukr muvaffaqiyatli. Muvaffaqiyatli bo'lishiga ma'lumki, yuqori texnologik diagnostika birinchi o'rinda, bizga yaratilgan shart-sharoitlar, xirurglarimizni o'z ustida ishlashi, malaka oshirishi, umuman shu tibbiyot sohasida olib borilgan islohotlar sababchi deb o'ylayman. ...2021 yilda yurak nuqsoniga chalingan bemorlarimizga 250dan ortiq okklyuder berilgan edi. 2022 yilda bo'lsa 2,5 mingdan ortiq, agar zaruriyat tug'ilsa yana olish imkoniyati taqdim etildi va tibbiyot sohasida ishlovchi xirurglar, nevropatolog bo'ladimi, jarrohlarimizga chet elda malaka oshirish imkoniyatlari yaratilgan. Albatta, bu juda katta yutuq, bu juda katta o'zgarish.
Bemorlar aytishim mumkinki, bizning markazga kirurgik amaliyotlar uchun Qozog'istondan, Afg'onistondan kerak bo'lsa, Tojikistondan, Qirg'izistondan kelishadi, Izraildan kelishdi, Amerikadan kelishdi, Hindistondan, Nepaldan, ko'plab mamlakatlardan bemorlar kelishi boshlanyapti. Men o'ylaymanki, kelajakda tibbiyot turizmi shundayda rivojlanadi. Kelib amin bo'ldimki, aynan yosh xirurglarga, aynan yosh shifokorlarga imkoniyatlar juda ham ko'p. Mana chet elda qila olmagan ishimni ham bu yerda boshladim. Mana ilmiy ish bilan shug'ullanaman, imkoniyatlardan kelib chiqqan holda men yana ham ishlagim kelyapti. Yana ham o'zimni ilmimni takomillashtirgim kelyapti. Faqat xohish bo'lsa bo'ldi. To'g'risini aytsam, xorijda men tengdoshlarim ishlaydi. Ular topayotgan oyliklari meni oyligimdan balki ko'proq bo'lishi mumkindir. Lekin bemorlarimizni qiyin operatsiyadan o'tishlariga yordam berganidan so'ng bemorlarimiz bizdan xursand bo'lib chiqib ketayotganda, rahmat aytib ketayotganda, ko'plar aytadi, "Seni bolamdek ko'rdim, senga ming rahmat." Bu his-tuyg'uni hech qanaqa pul bilan taqqoslamayman. İki shifokor taqdirida ham ko'rish mumkinki, bugun qabul qilinayotgan qarorlarning natijasi zanjir reaksiyasini yodga soladi. U bemorning hayotga qaytishi uchun ham, malakali shifokorning ona yurtiga qaytishi uchun ham birdek ta'sirga ega. Bu kabi zanjir reaksiyalarga esa boshqa sohalarda ham guvoh bo'lish mumkin. Biz esa xuddi shu nuqtada bugungi dasturimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.